salom do'stlar bugungi videoda treding o'zi aslida nima ekanligini e, ko'rib o'tamiz bundan ancha avval adashmasam 2-2 ikki yarim yil avval e, ushbu kanalimda trading nima degan video qilganman va bu video judayam e, ko'p odamlardan odamlar e, tomonidan ko'rilgan va e, yaxshi kutib olingan lekin o'zim ko'rib chiqqanimda unaqangi darajada professionalniy e, ma'lumotlar bera olmagan ekanman shuning uchun hozirda bu video haqida bu videoni boshqatdan qilishga qaror qildim treding bu aslida nima treding bu albatta biror bir narsani sotib olib va ushbu narsani narxi oshgan paytda sotish yoki foydaga ba'zida narxi pasayib ketgan paytida sotish ham kiradi treding oldi sotdi hisoblanadi ya'ni bu savdo turi hisoblanadi lekin biz albatta zamonaviy hozir o'zimizni zamonamizda treding deganda biz albatta o'sha birjadagi oldi sotdilarni ной tushunamiz xo'p, birjada основной nimalarni olib sotishimiz mumkin albatta bu har xil aktivlarni aktivlar har xil turlarga bo'linadi ya'ni aksiyalar aksiyalar bu nima har xil kompaniyarni aksiyalari masalan apple amazon kabi kompaniyalarning aksiyalari va bularda ticker simbol bo'ladi ya'ni apple kompaniyasining aksiyasi AAPL, amazon kompaniyasining aksiyasi amc mana shunga o'xshagan nomlar bilan belgilanadi bila bila. hamda valyuta almashuv savdosi bu zamonaviy tilda forex deyiladi bu har xil valyuta paralarini bir biri bilan almashtirish hisoblanadi hamda kriptovalyutalar bitcoin va shunga o'xshagan dogecoin shunga o'xshagan kriptovalyutalar hisoblanadi undan tashqari biz indekslar indekslar bilan ham savdo qilishimiz mumkin katta katta indekslar bor bu indeks nimaligini основной o'sha aytaylik dow jones o'ttiz indeksi bu o'sha amerika bozoridagi eng katta o'ttizta kompaniyani aksiyalari jamlanib ularni indeksi chiqarilgan ya'ni siz investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz ma'lum bir aksiyaga emas balki o'sha industrial ya'ni sanoat sektoridagi aksiyalar to'plamiga siz investitsiya qilishingiz mumkin bu indekslar hisoblanadi yoki smp besh yuz smp besh yuz o'sha amerika fond bozoridagi eng katta besh yuzta kompaniyani aksiyasi olib turib indeks qilingan uk yuz uk yuz bu o'sha şey, angliyadagi eng katta yuzta kompaniyani aksiyalaridan qilingan e, indeks hisoblanadi siz investitsiyani indeksni o'ziga kirgizishingiz ham mumkin ma'lum bir aksiyani o'ziga emas va undan tashqari har xil mahsulotlar ya'ni neft oltin kumush e, va shunga o'xshash mahsulotlar bu основной biz o'zimizni kanalda invest uz kanalida biz основной gaplashamiz o'sha aksiyalarga qaratilgan bo'lgani uchun основной amerika bozoridagi aksiyalar haqida gaplashamiz bu birjalar ikkita birja bor eng katta katta bu new york stok exchange ya'ni nyu york nima desam nyu york birjasi va nasdaq ikkita основной katta katta birjalar qanday qilib treyding yoki investitsiya qilishni boshlash mumkin degan savolga birinchi o'rinda biz treding va investing investya'ni investitsiyani основной farqini bilib olishimiz kerak tredingda основной olib sotiladi juda yam tez muddatda masalan bir kun davomida yoki ikki kun davomida investing investitsiya qilish biron nimaga aksiyani sotib olish va uzoq muddatlar ushlash yillab oylab ushlash buning uchun bizga kerak bo'ladigan narsa bu albatta onlayn broker chunki bu hamma narsani onlayn qilamiz va undan tashqari o'sha onlayn broker bizga yordam beradi aksiyalarni sotib olish va sotish uchun va undan keyingi kerakli bo'ladigan narsa albatta bilim va strategiya fundamental va texnikal mana shuni vaga o'zgartiraylik yoki debmiz fundamental va texnik analizlar va undan keyin birinchi o'rinda qilishimiz bo'lgan narsa demo hisob raqamida savdo qilib ko'rishimiz kerak bir ikki oy platformani o'rganishimiz kerak va albatta investing va tredingi qanaqaligini bilishimiz uchun undan tashqari real hisob raqamida tred qilish iloji boricha kichkina mablag'da plyus emotsiyalar deb yozilgan ya'ni real hisob raqamda savdo qilishimiz uchun birinchi o'rinda iloji boricha kamroq mablag'da boshlashimiz kerak chunki boshida biz bilimlar bilimimiz baribir kamroq bo'ladi va shunga yarasha bu hisobdagi pulimizni yo'qotish yo'qotish shansimiz juda judaham katta bo'lgani uchun kichkinaroq mablag'da boshlaganimiz hammamiz o'zimiz uchun uzumuz o'zimizni cho'ntagimiz uchun juda judaham qulay bo'ladi kompaniya aksiyalarini olib sotayotgan paytda ikki xil turda savdo qilish mumkin bu haqiqiy kompaniya aksiyalari va cfdr haqiqiy kompaniya aksiyalarini sotib olganingizda siz bu kompaniyani aksioneri hisoblanasiz sizga dividend to'lashadi va biroz qimmat bo'lishadi aksiyani narxi qancha bo'lsa xuddi o'shanga berasiz sizga kreditni плечо unaqa narsa bermaydi va risk va revord yaxshi risk va revordi kamroq bo'ladi ya'ni bu deganda siz juda yam ko'p risk qilib yubormaysiz так как кредитный плечo ishlatmaganingiz uchun va juda yam bu ishonchli hisoblanadi va faqat sotib olish va sotish uchun bo'ladi kompaniya aksiyalarini sotish ishlatgan paytimizda qachonki svglar savdosini ganmzda contracts for difference deydi ya'ni siz bu narxni farqiga pul tikish hisoblanadi bu как симуляция ya'ni simulyatsiya deganda aksiyani sefti sotib olganingizda haqiqiy kompaniya aksiyasini sotib olmaysiz siz narxni o'sishiga yoki pasayishiga tikkan bo'lasiz mana va risk reword beshga bir bo'lishi mumkin yoki undan ko'p bo'lishi mumkin chunki buni sababi siz bu yerda kreditni plecho ishlatasiz kredit yelkasi deyiladi o'zbekchada yelkasi kredit yelkasi ishlatasiz o'shanin uchun ya'ni aytaylik hisobingizda ming dollar pul bor ming dollar besh yuz dollarni siz nima desam ishlatyapsiz va besh yuz dollarni siz beshga ko'paytirib berasiz ikki yarim ming dollarlik savdo qilishingiz mumkin lekin bundan juda yam katta риск bo'lib turib va sizni bu pullarni yo'qotish imkoniyatingiz juda yam katta bo'lishi mumkin va undan tashqari savdo qilayotgan paytimizda ya'ni treyding qilayotgan paytimizda ikki xil narsani bilib o'tishimiz kerak birinchisi day treyding ikkinchisi swing treyding day trading bu aksiyalarni olib sotish o'sha kun davomida bugun aytaylik yigirma yettinchi avgust aksiyani ertalab sotib oldim va kechqurun sotyapman yoki abeдda sotyapman va bu daromadli bo'ladi одновременно daromadli emas chunki agarda siz bilmasangiz nima qilayotganingizni ya'ni bilimingiz yetarlicha bo'lmasa hamma pulingizni yo'qotishingiz mumkin undan tashqari risk baland va investitsiya hisoblanmaydi Swing trading bo'lsa aksiyalarni sotib olib hafta oy yil davomida ushlab turib va undan keyin sotish hisoblanadi riski albatta nisbatan kamroq bo'ladi day tradingga qaraganda albatta siz o'sha haqiqiy bor kompaniyalarga investitsiya kiritsangiz ya'ni kichkina juda ham kichkina kompaniyalarga emas daromadli daromad kelishi ko'proq vaqt talab etadi chunki siz oy haftalab kutishingiz kerak bo'ladi va bu albatta bizda investitsiya hisoblanadi Xo'p, ushbu e, e, videolarda qisqacha qilib treding o'zi nima ekanligi haqida informatsiya berishga harakat qildim bu videoni oldin ham qilganman faqat u yerda qolib ketgan ma'lumotlarni bu e, videomda e, ta'kidlab o'tishga harakat qildim agar videolar yoqayotgan bo'lsa albatta like layk bosishni unutmanglar va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar yaqinda telegram kanal ochganmiz oldin telegram kanalimiz bor edi mingdan oshiq obunachisi e, bor edi har xil sabablarga ko'ra ushbu telegram kanalimiz yopish yopilishga sabab bo'ldi o'shaning uchun videoni tagida link qoldiraman telegram kanaliga obuna bo'lish uchun u yerda har xil aksiyalarni analizlari tahlillar va shunga o'xshagan kerakli ma'lumotlarni berib boramiz albatta kanalga obuna bo'lishni unutmanglar telegram kanalga ham obuna bo'lishni unutmanglar videoni ko'rganlaring uchun kattakon rahmat keyingi videolarda uchrashguncha xayr